Alloh taoloni berganiga birodar rozi bo'l. Taqsimiga rozi bo'l. Odamlarning eng baxtlisi sen bo'lasan. Chunki insonning dunyodagi saodatini g'am, tashvish, siqilish, qo'rquv yo'q qiladi. Ali ibn Abi Tolib radhiyallohu anhu aytadilarki, "Ar-rido bil qadar yudhibul hamma val hazan." Taqdirga rozi bo'lishlik g'amni, qayg'uni, g'amni, anduhni ketkazadi. Inson g'ami bo'lmagandan keyin, tashvishi, qayg'usi bo'lmagandan keyin bu odam saodatli bo'ladi. Birinchi navbatda saodatli bo'lish uchun demak, Alloh senga ato qilgan narsalarning hammasiga rozi bo'l. Shakli shamoiling, moli davlating, uy joying, iqtidoring, qobiliyating. Mana shu narsadan qanoat qilsang, shu narsalarga rozi bo'lsang, sen baxtli bo'lishlikka birinchi qadamni qo'yding. Sen rozi bo'lishing ham mumkin kuningdan, norozi bo'lishing ham mumkin. Ikkala holatda ham shu kun turibdi. Norozi bo'lsang, gunohkor bo'lasan, baxtsiz bo'lasan, rozi bo'lsang, savob olasan, saodatli bo'lasan. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah, faxuz ma ataytuka va kun minash shakirin." Bas, biz sizga ato qilgan narsani olingda shukr qiluvchilardan bo'ling. Alloh bergan kunni ol, rozi bo'l, shukr qil.